topmuzon.net. Qorong'u tun orasida ko'rinadi darcha, chiroq yoni xonasida qiz yolg'iz qalbi parcha, urinmasinda harcha, sevganing so'ngra bilan bog'lana olmas, siz bejavob qo'ng'iroq va xabarlar bas. Sayrib tushgan suratlarni ko'rib oladi, xursandlik ungli kuydaroniga qulab soladi, tushkunlikda qoladi, yeb tamom bo'lgani uchun uni deb yozilgan maktubga termilib ko'zi to'ladi. Xavotirda topa olmas qo'ygani choy o'zin, lola hayron tinglab yaqin dugonalar so'zin, aytishlar ichi ko'rishgan mishalla kimilla qo'lishlashib yurganmishsizlarmish o'sha qiz yuzin, cho'rikni bunga sira ishongisi yo'q, o'tdi cho'q xotinlari bu qo'shib qo'ygan edilarim bilmasdi ne esa o'z kabilar vaqti cho'q bo'lmadoma o'ni ko'zlari bo'larkiyam orzular bunga aylanganidan keyin Yeah.